بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد. بقرة سورة 245 آيات الله تعالى والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون والله تارتد ويأيب قياد وقيت شنجر أنجي جنادر ورات سورة 26 آيات الله Allahu yabsutu rizqa limen yasha'u ve yaqdir. Allah rizqni xohlagan kishilarga yoyib qo'yadi. Xohlaganlarga o'lchab qo'yadi. Maida surasining 65-oyatida Bal yadahu mabsutatan. Balki uning ikki qo'li, ya'ni Allohni ochiqdir deydi. Baqara surasining yana 247-oyatida Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Talut haqida aytadi. Uni Alloh ilmda, jismda keng qilib ziyoda qilib qo'ygan. Nuh surasining 19-oyatida Wallohu ja'ala lakumul arda bisata. Alloh u sizlarga yerni to'shak qilib bergan. Zumar surasining 67-oyatida Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama. Yer hammasi qiyomatda uning qabzasidadir deydi. Va Furqon surasining 46-oyatida Summa qabadnahu ilayna qabdan yasira soya haqida gapirib aytadi. So'ngra soyani biz o'zimizga qarata ozgina qabz qilamiz. Va Rum surasining 48-oyatida bulutlar haqida fayabsutuhu fis-sama'i kayfa yasha. Samoda uni xohlaganidek qilib yoyib qo'yadi deydi. Va İsra surasining 29-oyatida La taj'al yadaka mag'lulatan ila 'unuqik va la tabsutha kullal basd. Qo'lingni bo'yningga bog'lab olma, ya'ni qizg'anchiq bo'lma. Va uni to'liq ochishda ochib ham yuborma. Ya'ni beparosatlik bilan ishlatadigan bo'lma. Bugun 1-dekabr 2022-yil Allohning Al-Qobis val Basit ismlarini o'rganamiz. 27-ci dars. Bu iki ismini birga o'rganayotganimizning sababi chunki bu ismlar bir-biriga muaddil va mukammil, ya'ni bir-birini ma'nolarini to'g'rilaydi va bir-birini ma'nolarini to'ldiradi. Bu degani o'zida noto'g'rilik yoki nuqson bor degani emas bu ismlarda. Bittasini aytganda bandani xayolida nuqson yoki noto'g'rilik fikrlari kelib qoladi. O'sha xayollarni to'g'rilaydi ikkalasini qo'shib aytganda. Hozir ma'nolarni o'rgansak shundan bu narsa tushunarliroq bo'ladi. Shunga binoan birinchisi Al-Qobiz ismini o'rganamiz. Lug'atda qabaza degani biror narsani mahkam ushlash degani, changallash degani. Masalan, Qur'onda keladi bu lug'at shunchaki. Ya'ni mavzuga aslida daxli yo'q. Musa alayhisalomning ummatlaridan Bani Isroil ichida Somiriy degan odam bor edi. U Jabroilni ko'rib qolib, uni otini izidan bir qism tuproq oladi. Ana shunda Alloh aytadi, qarang. Toha surasining 96-oyatida Faqobatu qabzatan min asari rasul. Men o'sha elchi farishtani izidan bir qism oldim. Ana shu yerda bir qism deb tarjima qilayotgan so'zimiz qabz deb kelyapti. Demak, qismlash, changallash, qabziga olish degani. Sunnatdan bir misol bu lug'atga. Hunayn jangida Nabi sallallohu alayhi vasallam yerdan bir qism tuproq oladilar. Qabada qabzatan min turob min al-ard. Yerdan bir qabza tuproq oldilarda kofirlarni yuziga qaratib sepib shahatil vujuh bu yuzlar qoraysin dedilar. Shundan keyin qaysiki kofir bo'lsa o'sha yerda hammasining ko'ziga tuproq to'ldi. Muhimi shu yerda ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yerdan bir qism tuproq olishliklarini qabza qabza deb aytilgan. Ba'zan qism olish emas, nimanidir. Chunki qo'lni tortish ma'nosida ham ishlatiladi. Masalan,
Kuşlarda üç şey hakkında Allah, Tebarak suresinin 9. ayetinde Saffatin ve yakbidin, kanatlarını yoyup, yığıp, üç adılar degen, şunda yakbidin kelimesini yığış manası da işletken. Mendir olmaydı o, çünkü tortadı. Çünkü yine İmam Nasai'de kelgen hadiste, bir ayol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kulunu çözgen peytte, kabada yadahu, Resulullah kullarını torttılar degen. Ayol bu kulun işle olmadılar. Kullarını ondan torttılar. Kullarız iki kısım mağda ekilirken ne mağdadır üçleş ya ki ne mağdandır kulu torttış. Kabaza anlaşılmaktı. Bu kabaza lügatı Uzbek dilinden var. Fakat başka lügatlar kabı cüden bir nuksan manalarda hunik istilahlarına olmayan. Mesela Uzbek dilinde kabaza sözü işletilişi en meşhur oranı keserliklerde. Yani kupal bu zaham, Uzbekler şunu yakılık olgan, iç katış keserliği, kabziyet keseri deyiler Uzbekler. Aslında başka şunun için misal bu arada, şimdi alışken, şimdi Uzbekler şunu olgan. Ya ki bir nemanı kulu da kabzası ki alış diyen de işletilse ham, şu kem işletilen. Ama basit ismini indi luga ve iman olsun ki karesek, basata nema diyen aslında, o kabzanın ziddi. Kabza, mesela nemanı bir üçleş, ya ki nemadan bir kul tartış bulsa, basata nimanidir yoyish, nimagadir qo'lni cho'zish. Bu ham ikki xil ma'nodashlaydi. Masalan, Alloh Nuh surasining 19-chi oyatida yer haqida aytadi: "Vallohu ja'ala lakumul arda bisata." Alloh sizlarga yerni bisot qildi deydi. Ya'ni gilam kabi to'shadi, yozdi. Qabazoni ziddi mana bu. Uni yoyib qo'ydi. Tep-tekis qilgan ya'ni. Shuning uchun gilamni bisot deyiladi. Endi bu nimanidir yoyish bo'lsa, nimagadir qul cho'zish ma'nosida ham ishlatildik. Masalan, Moyda surasining 28-chi oyatida Qobil Qobil qissasida Qobil akasi Qobilga qarab aytadi. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bi basiti yadiya ilayka liaqtulak. Agar sen menga qo'lingni cho'zsang, mana shu e'tibor bering. Cho'zsang degan so'zimiz shu la in basatta deydi. Meni o'ldirmoqchi bo'lsang, ya'ni qo'lingni cho'zib Ma ana bi basati yadi ilayka yaqtulak. Men seni o'ldiraman deb senga qo'limni cho'zmayman. Ana shu yerda qo'lini cho'zish nimagadir basit deb ishlatilyapti. O'zimizda ham bor bu. Qo'li ochiq, yordam qo'lini cho'zdi deb gapiriladi. Faqat bu qo'l cho'zish ma'nolariga kifoyalanib qolmaydi cho'zish deganda. Har qanday narsani, masalan, gapni cho'zib yubordi deb ham aytiladi o'zimizda. Arab tilidan bu basata fil kalam deydi. Yoki nimandir yoyib yapaloqlab borish. Shundan o'zbek tiliga bostirma degan so'z kirib kelgan. Basatodan. Basatodan bostir oxiriga ro qo'shilib bostirma degan istiloh kirib kelgan. Buni shu bosib yapaloq qilib, ya'ni yoyib qo'yib pishiriladigan ovqatlarga ham ishlatiladi. Qozon ichiga yoyib qo'yib pishiriladigan. Yoki masalan, inson kulganda nima bo'ladi? Kulganda ikki labi ikki chekiga qarab yoyiladi. Yuzi yorishib, ya'ni yuzi yoyiladi. Qovoq solganda inson yuzi ham, labi ham yopiladi. Shuning uchun ham qovoq solib yurishlikni qabz deyiladi, jilmayib yurishlikni bast deyiladi. Bu lug'at haligacha arablarda ishlatiladi. Masalan, bir odam o'zimizda aytgandagi ikki og'zi quloqda bo'lsa, og'zi quloqda odamni arablarda mafsud deydi. Yuzi yoyilib yuribdi degani, ya'ni Xullas, mana bu narsalar hammasidan kelib chiqyaptiki, qabozo va basato ikkalasi ham ikki xil ma'noda bir-biriga qarama-qarshi ma'nolarda ishlaydi ekan. Nimagadir changal solib qismlash yoki undan qo'lni tortish qabozo. Basato bo'lsa, nimanidir yoyib tashlash yoki unga qaratib qo'lni cho'zish. Mana shu ma'nolarda ishlaydi. Endi bu garchi misollar bu Allohning ismiga daxli yo'q bo'ladi, lekin lug'atni tushunish ana shu Allohning ismini tushunishga olib boradi. Alloh chunki fatu buyuta min abwabiha degan. Uylarga eshigidan kiringlar degan. Allohning ismlarini tushunishga ham uning eshigi lug'at. Shuning uchun misollarni keltirdik. Ulamolar nima endi ta'riflar bergan Allohning bu qobiz basit ismlariga qarasak, Halimi rahmatulloh aytadilar, qobiz shunday zotki, u yaxshiligini istagan kishisidan tortib qo'yadi va tor qilib qo'yadi rizqini yaxshiligini. Bosit shunday zotki,
uz fazlidan istagan bandasiga rizqini yoyib qo'yadi. Keyin qilib qo'yadi, saxovatni ochib qo'yadi, fazlini berib, imkoniyat beradi va unga muhtoj bo'lganidan ko'pini ham berib oladi. Demak, asosan rizqqa urg'u beryapti, lekin umumiy nimani bo'lsa ham bandaga yoyib qo'yish basit. Nimani bo'lsa ham bandadan tortib qo'yish qobiz ekan. G'azali rahmatullohi esa buni ta'rifida aytadilar. Qobiz shunday zotki, bandalarni ruhlarini qabz qiladi deydilar. O'layotgan payt. Bosit shunday zotki, ertaga tirilayotganda ruhlarini yoyib hammasiga yana qaytarib jo'natadi. Yana qobiz shunday zotki, boylardan sadaqalarni qabz qiladi. Va bosit shunday zotki, faqirlarga rizq yoyib beradi. Va ba'zan aksini qiladi deydilar. Boylarga ham rizqni yoyib qo'yadi, bosit bo'lib. Va kambag'allardan rizqni tortib qo'yadi, qobiz bo'lib. Yoysa shunday yoyadiki, ehtiyoj yo'q darajada. Tortsa shunday tortadiki, toqat yo'q darajada. Mana bu qobiz va bositni, demak, yangi ma'nolarga urg'u beryapti g'azali. Faqat rizq ma'nosida emas, ruhlar, sadaqotlarni qabul qilish va boshqa ruhlarni qaytarish ma'nolariga ishora qildi. Va yana qo'shib aytadi g'azali. Ba'zan bandalarning qalbini tortib qo'yadi. O'ziga qaratib, ya'ni. Unda bandasining qalbiga Allohdan boshqa narsa sig'maydi. Allohdan boshqa ilhom, ma'rifat sig'maydi. Hech narsaga e'tibor qilmaydi atrofidagi. Ba'zan bandalarning qalbini yoyib qo'yadi. Alloh yoddan ham chiqib ketadi hattoki bandani. Ba'zan buni aksi bo'ladi. Ya'ni ba'zi bandalarini qalbidan Alloh o'zining ma'rifatini tortib qo'yadi. Bunda u banda gumroh bo'ladi. Qobiz bunda qoboza an nimadandir tortish, qo'lni tortish ma'nosi ham bor dedi-ku, ana shu ma'noda hozir ishlatyapti g'azzoli. Bandalarining qalbidan o'zining ma'rifatini tortib qo'yadi. Ba'zi bandalarining qalbiga esa o'zining ma'rifatini shunday yoyadiki, u Allohni ko'rgandek ibodat qiladi. Demak, mana shu asl lug'atda qarang, ikki xil ma'noda ishlaydi dedik-ku, nimagadir qo'lni cho'zish yoki undan qo'lni tortish va nimandir qismlash va uni yoyish ma'nolari. Ana shu ma'nolarga ko'ra qalblarni Alloh o'ziga tortishi, undan yoki tortilishi Alloh. Qalblarga ma'rifatini yoyib qo'yishi yoki unga dunyoni yoyib qo'yishi ma'nolariga urg'u beryapti. Mana shu ma'nolarda ham qobiz, bosit so'zlari Allohning ismlari ishlaydi deyapti. Shuning uchun ham bu xoh jismlarga bo'lsin, xoh ilmiy, ma'rifiy narsalarga bo'lsin ishlashligiga qobozo basoto dalil qilib mavzu avvalda bir oyatni o'qidik. Tolut haqida. Zadahu bastotan fil ilmi wal jism. Alloh Tolutni ilmda va jismda yoyib ziyoda qilib qo'ygan. Ana o'sha dalil bo'ldiki, qobozo basoto so'zlari faqat bir jismoniy narsalarga emas, ilmiy, ma'rifiy narsalarga ham ishlaydi. Ma'naviy narsalarga ham, ya'ni. Buni hozir bu ismlarning ta'sirini o'rganamiz. Endi e'tibor bersak, mana shu Halimining ta'rifida ham, G'azolining ta'rifida ham va bundan boshqa, masalan, Zajjoj rahimahulloh, Xattobiy, Ibn Qoyyim rahimahullohlar keltirganlar bu ismlarni hamma ulamolar birga zikr qiladi. Qobizni davomida albatta bositni aytadi. Bosit desa, undan avvalda qobizni aytadi. Chunki aytdik, bu ismlar bir-birini to'ldiradi. Yukammil va yuaddil va bir-birining ma'nolarini to'g'rilaydi. Chunki agarda bittasini aytsak, bu aslida yomonlangan istilohda undan bandaning xayolida Allohda o'shunaqangi yomonlik bormi degan shubha chiqib qolishi mumkin. Misol uchun qobiz desangiz faqat Allohni. Aslida Qur'onda qarasangiz Alloh qabzni yomonlaydi. Masalan, munofiqlar sifatida aytadi, Tavba surasining 67-oyatida va yaqbiduna aydiyahum. Ular qo'llarini qismlab oladilar deydi. Ya'ni bu degani qizg'anchiqligidan kinoya. Agar siz kelib Allohni faqat qobiz desangiz, bir chunmagan odam keladida, sen munofiqni qobiz deding, Alloh ham qobizmi deydi. Ana shuning uchun davomida birdaniga bas deydi. Yoki aksini qarang. Bas desangiz, bu ham yoyib qo'yish degani
har doim yaxshilikka ishlamaydi. Xususan Qur'onni qarasak, yoyib qo'yish ba'sit degan istiloh aynan shu ism. Basota lug'atlarini aytmayapman. Ba'sit degan ismni Qur'onda qarasak, to'rtta o'rinda kelgan, to'ralasi ham deyarli madh o'rnida emas. Birinchisi o'sha madh qissasida, Qobilning qissasida. Agar sen meni o'ldirmoqchi bo'lib menga qo'lingni cho'zsang degan. Men seni o'ldirish uchun qo'limni bosit qilmayman. Demek, qotillik o'rinda ishlatilyapti bosit degan so'z bilan qarang. Men qotil bo'lmayman degan ma'noda kelyapti. Agar Allohga Qobizni aytmay, shunchaki bositni aytilsa, bu mana shunaqa ma'no chiqib qolishi mumkin. Ikkinchi misol. An'om surasining 93-oyatida kofirlarni jonlarini farishtalar azob berib qiynab olishligi haqida gapiradida, o'shanda val malaikatu basiti aydihim. Maloikalar kofirlarga qo'lini cho'zib, ya'ni ularni urib degani. Urib jonini oladi. Mana bu yerda ham yaxshi ma'noda kelmayapti bu. Azob ma'nosida kelyapti. 3-uchinchisi Ra'd surasining 14-oyati. Mushriklar Allohdan boshqaga qo'l cho'zib duo qilishini Alloh suvga qaratib qo'lini cho'zib, og'zimga kir ey suv deb o'tirgan odamga o'xshatadi. Suv uni og'ziga buyurib boradimi? Ana shunga o'xshab kofirda ham butlarga qarab, Allohdan boshqaga qarab qo'lini cho'zib qilgan duosi mustajob emas deydi. Illa kabasiti kaffayhi ila al-ma'i liyablugha fahu va ma huwa bibalighi. Allohdan boshqaga duo qilayotganlarning misoli qo'lini suvga qaratib basit cho'zib o'tirgan odamning misolidir. Og'ziga yetishligi uchun u og'ziga yetib bormaydi suv deydi. Bu yerda ham demak shirk haqida gapirib basit lug'atini ishlatyapti. 4-uchinchisi eng oxirgisi bu Qur'onda basit so'zi kelganligi. Kahf surasining 68-oyatida ashobul kahfni iti haqida aytilgan va kalbuhum basitun zira'ayhi bil wasit. G'ordi supasida og'zida itlari oyog'ini cho'zib yotardi degan. Mana bu yerda it oyog'ini cho'zib yotishligini basitun deb aytilgan. Ana shunchadan ham endi bilamiz. Al-Qobiz va al-Basit garchi Allohning ismi bo'lsa-da nima uchun Qur'onda kelmagan ikkalasi ham? Allohning qobaza basota sifatlari keldi, lekin sifat biz aytayotganimiz hozir al-Qobiz ayni shu lug'at bilan. Al-Basit degan ism Qur'onda kelmagan, sababi chunki aytyapmiz, bu ikkalasi ham xunuk o'rinlarda ishlatilgan. Unga sharh kerak edi. U sharhda esa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda berdilar, shuning uchun bu ismlar ikkalasi ham sunnat bilan sodir bo'ldi. Bozorda narx-navolarni belgilab qo'yish haqida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'rashadi sahobalar. Tojirlar istagan narxini qo'ymaslik uchun, narsalar qimmatlamasligi uchun bir narxni belgilab bering ya Rasululloh deyishadi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Innalloha huval musa'irul qobidul basitur roziq." Ay Razzaq. Imom Tirmiziy va boshqalarda kelgan rivoyat. Alloh u narx belgilovchi, Alloh tortib qo'yuvchi, Alloh yoyib qo'yuvchi, u Razzoqdir deganlar. Demak, mana bu yerda birga keldida va xosatan yana rizq masalasida keldida. Hadiki Qur'onda kelgan o'rinlardagi yomon ma'nolar chiqib qolmadi. Ana shuning uchun sunnat bilan sabit bo'ldi ismlar, Qur'on bilan emas. Endi hamma ism Qur'onda kelishi shart emas. Hamma narsa Qur'onda kelishi shart emas. Qur'on, sunnat ikkalasi ham bir xil. Demak, bu shubhali ekan deyilmaydi sunnatda sabit bo'lishidan. Endi yana bir savol. Modam tushundik, bu ikkala ism bir-birini to'ldirar ekan, shuning uchun birga zikr qilinar ekan. Xo'p, nimaga unda Qobiz birinchi zikr qilinib, davomida Basit keladi? Masalan, Al-Basitul Qobiz deyilmaydi. Al-Qobizul Basit deyiladi. Birinchi Qobiz, keyin Basit. Chunki biz ikkita olamda yashaymiz. Birinchi olam hozirgi shu dunyoyimiz, hayotul dunyo. Ikkinchi olam hayotul oxira. U hayotki haqiqiy hayot o'shanda boshlanadi. Yaxshisi ham, yomoni ham. Bu hali birinchi hayotul dunyodagi yaxshi hayot, yomon hayot, bu yomon emas, hech narsa emas, yaxshi ham emas. Haqiqiy yaxshi hayot, haqiqiy yomon hayot u yoqda boshlanadi. Shuning uchun Alloh Qur'onda oxirat haqida va inna daral oxirata lahiyal hayvon.
oxirat diyori o'sha o'z hayot deydi. Bu bas. Shuning uchun ham endi Alloh dunyoda bandalaridan nimani tortib qo'ygan bo'lsa, bu dunyoda oxiratda yoyib qo'yishni tortib qo'ygan bo'ladi, xosatan mu'min bandalarga. Masalan, mu'min banda dunyoda qamoqda yashaydi. Uni qilma, buni qilma, uni qil, buni qil. Yima, ichma, kiyma, taqma. Masalan, aroq ichmaydi. Cho'chqa go'shti yemaydi. Va har qanday ovqatni ham o'ylab yeyish kerak. Halol mikan, harom mikan. Ipak kiymaydi erkaklar. Tilla taqmaydi. Aroq ichmaydi, zino qilmaydi. Xohlagan ayol bilan xohlagandek shahvatini qondira olmaydi. Va boshqa taqiqlar. Bu nimani taqozo qiladi qarang? Nimadan kelib chiqadi bu? Qabzdan kelib chiqadi. Dunyoda demak, Allohni mu'minga qabz ko'rinadi. Ko'p narsalar tortib qo'yilgan bunga. Oxiratda esa mu'minga Allohning bast ko'rinadi. Ya'ni yoyib qo'yadi. Shunda yoyadiki, "Valakum fiha ma tashtahi anfusukum, valakum fiha ma tad'un." Endi bugun nimani ishtaha qilsanglar sizlarga bor deydi. O'sha dunyoda tortib qo'yilgan hamma narsa. May, ayollar, ipek, tilla, mangu hayot va hokazo. Qo'shiq hattoki. Nima bo'lsa ham sizlarga bor. Bu bastmikan? Demak, birinchi qobis, keyin bast zikr qilinayotgani, ey mu'minlar, dunyoda sizlarga Alloh bir narsalarni tortib qo'yadi, ertaga yoyib qo'yish uchun degan ma'no beradi. Xuddi shuningdek, kofirga ham ertaga qiyomatda hali berilayotgan azoblar va undan olib qo'yilmaydigan ne'matlar oldida bu dunyoda berilgan narsalar hech narsa emas bo'lib qoladi. Bu dunyoda Alloh unga bergan bast yoyib qo'yishi uni hamma narsasini. Ertaga qiyomatda ko'rganda hamma narsa undan olib qo'yilib, jahannamda hech narsa yo'q. Haqiqiy qabzini ko'radi Alloh. Bunga hali ham to'xtalamiz bu ismlarning ta'siri bo'limida. Muhimi tushuntirdik. Nima uchun birinchi qobis, keyin basit keladi. Demak, asosan dunyoda Alloh olib qo'ygan, taqiqlab qo'ygan narsalari oxiratda yoyib qo'yish bilan ko'riladi. Demak, dunyo aslida tortib qo'yish diyori. Hech xavf bo'lmaydi. Bu oxirat yoyib qo'yildi degan diyor. Bu faqat rizqda emas. Masalan, ilmda ham qarang. Alloh nima deydi? Ruh haqida so'ralinganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ruh robbimni shayton. Va ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ilmdan sizlarga juda ham oz berilgan degan. Bu qabzmi? Ertaga qiyomatda bilamiz bunaqa narsalarning tafsilotini. Ana yerda bast bo'ladi. Shuningdek, Musa va Xizr qissalarida Xizr Musa alayhis solomga qarab aytganlar: "Mening va sening ilming Allohning ilmi oldida chumchuq dengizga tumshug'ini tiqib olganchalik emas" deganlar. Demak, dunyoda aslida shuncha ilm ma'rifat qaring. Ana shular hammasi hali qabzasidan o'tib kelgani bu Alloh. Allohning o'zidagi ilm shu darajada kengki, shuning uchun bandalar uni ihota qila olmaydi degan. Uni alim ismini tafsirda gapirdik. Uni bandalar xayoliga ham sig'dira olmaydi degan. Va shuningdek Imom Muslimda kelgan hadisga qarang. Dunyo bilan oxiratni tasvirlab Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Mad dunya fil axirati illa kama yaj'alu ahadukum isba'ahu fil yam falyandur bima yarja." Dunyo oxiratga nisbatan shundayki, birlarining qo'lini dengizga solganiga o'xshaydi. Qarasinchi nimani olib chiqadi? Barmog'ingizni dengizga bir suqib olsangiz, shu barmog'ingizga ilashib chiqqan narsa dunyo ekan. U oxirat bo'lsa dengiz ekan. Demak, bu taqozo qiladiki, dunyoda aksar narsalar qabz ustiga qurilgan. Qabz ismi bilan joriy bo'lgan. Hali basit u oxiratda ko'rinadi asosan. Bu degani u dunyoda ko'rmaydigan emas, asosan deydi. Shunga o'xshab, Allohning rahmatini qarang. Bilamizki, dunyo o'zi Allohning rahmati ustiga qurilgan. Mana Ar-Rohim, Ar-Rohman ismlarida aytdik buni. Arshiga Alloh rahmati bilan istivo qilgan. Lekin shunga qaramasdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, "Innalloha xalaqa rahmata yawma xalaqaha mi'ata rahma famsaka indahu wahidatan wa arsala 99 fi xalqihi kullihim." Famsaka indahu 99 wa arsala fi xalqihi rahmatan wahidatan. Alloh rahmatni yaratgan paytda uni 100 rahmat qilib yaratdi-da 99 tasini o'zining huzurida ishlab qoldi.
Onu bittasini bor yo'g'i mahluqlariga jo'natdi. Bir dona mahluqlariga keldi rahmat. O'sha rahmatdan hayvon oyog'ini bolasidan ko'taradi. O'sha rahmatdan ota-ona bolasiga rahmat qiladi. Butun siz bilgan dunyodagi hamma rahim shafqat 100dan biri ekan rahmatni. 99 Allohning huzurida ekan. Bu ham nima degani? Dunyoda hatto Allohning rahmati ham qabz bilan kelgan degani. Hali asosiysi basti rahmatini oxiratda ko'radi degani. Endi yana bir savol tug'iladi. Modomiki mana shu qabz va bast ilmdami, rizqdami, hatto umrdami bo'lar ekan. Kimdir Alloh ilmini tor, kimdir keng qilib qo'yadi. Rizqini tor, rizqini keng, umrini qisqa, umrini uzun. Nima uchun bunday qiladi? Albatta bular hikmat bilan bo'ladi. Mana shuning uchun Isro surasining 30-oyatida Alloh aytadiki: "Inna robbaka yabsutur rizqa liman yasha'u va yaqdir innahu kana bi'ibadihi khabiran basira." Robbingiz xohlagan kishiga rizqini yoyib qo'yadi va xohlaganiga tortib qo'yadi, o'lchab qo'yadi. Albatta u chunki bandalardan xabirun basirdir deydi. Buni hali bu xabirun basir ismlaridan o'tamiz. Xulosa aytmoqchimizki, Allohning basit va qobizligi xabirun basirligidan. Kimga nima kerakligidan xabardor. Kim nimaga muhtojligini ko'radi. Shuning uchun o'shanga qarab ziyoda kam qilib beradi. Shuningdek Ankabut surasining 62-oyatiga qarang. Innalloh yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi va yaqdiru lahu innalloha bikulli shay'in alim. Alloh bandalardan xohlaganiga rizqini yoyib qo'yadi, xohlaganiga o'lchab qo'yadi. Albatta u barcha narsani biluvchidir. Mana bu yerda ham bu narsalar ilm bilan bo'lishligiga ishora qilyapti. Yana Shura surasi 12-oyatiga qarang. Yabsutur rizqa liman yasha'u va yaqdiru innahu bikulli shay'in alim. Xohlaganiga yoyib qo'yadi rizqini, xohlaganiga tortib qo'yadi, tayin qilib u barcha narsani biluvchidir. Mana bu yerda ham ilm bilan bo'lishiga ishora qilyapti. U xohlagani deganda o'zi hikmatsiz istagandek qilavermaydi. Shura surasining 27-oyatiga qarang. Walau basatallohu rizqa li ibadihi la baghaw fil ard ulaykin yunzilu bi qadri ma yasha innahu bi ibadihi khabirun basir. Agar Alloh bandalariga rizqni yoyib qo'ysa yer yuzida tug'yonga ketib qolardilar. Lekin o'lchab xohlagan miqdorida tushiradi chunki u bandalardan xabirun basirdir. Mana bu yerda ham xabirun basir kelyapti. Shunga o'xshash ma'no Baqara 245-247-oyatlarida, Qasos 82-oyatiga, Saba 39-oyatlariga qarasangiz ham topasiz. Inson esa kimga nima kerakligini bilmaydi. Ana shuning uchun ham insonga qolmagan kimga qancha berilishligini Allohga e'tiroz bildirish yoki talab qilish. Unga ya'ni buyruq qilib. Alloh aytadi, Saba surasining 36-oyatida. Qul inna robbi yabsutur rizqa liman yasha'u va yaqdir walakin aktharun nas la ya'lamun. Ayting Robbim xohlaganiga rizqini yoyib qo'yadi, xohlaganiga tortib qo'yadi, lekin odamlarning ko'pchiligi bilmaydi. Siz ana shu ko'pchilikdan bo'lmang. Nimaga unday qilgan? Nimaga bunday qilgan deydigan. Ular bilmasoylar deydi. Biladigan kamchilikdan bo'ling. Ularki biladigan kamchilik, ular bir hikmati bor deb iymon keltiradiganlar. Mana bunga Rum surasining 37-oyatida dalil. Avvalam yaro annalloh yabsutur rizqa liman yasha va yaqdir inna fi zalika la ayatin liqaumin yu'minun. Axir ular ko'rmaydilarmi Alloh rizqni xohlagan bandasiga yoyib qo'yishini, xohlaganiga tortib qo'yishini? Albatta bunda iymon keltiradigan qavmga oyatlar bor degan. Bular demak mana shu kamchilik biladiganlar bular. Bir hikmati bor deb taslim bo'ladi. Aks holda odam bu iymon keltiradiganlardan bo'lmasa o'ziga yoyib qo'yilgan rizqdan tug'yonga ketib qoladi. Tortib qo'yilsa, noshukurlik qilib, nolib kofir bo'ladi. Mana bu haqida Alloh Rad surasining 26-oyatida aytadi. Allohu yabsutur rizqa liman yasha'u va yaqdir va farihu bil hayatid dunya va mal hayatud dunya fil akhirati illa mata'. Alloh xohlaganiga rizqni yoyib xohlaganiga o'lchab qo'yadi. Ular bo'lsa dunyo hayoti bilan xursand bo'ladilar. Holbuki dunyo hayoti bir mato xolos deydi. Ya'ni Alloh rizqni yoyib qo'ysa xursand bo'lib, Robbim nazar tushdi menga deb o'ylaydi. Holbuki bir mato deyapti. Senga bir mato deb bergan bo'lsa Alloh nazar tushgan bo'ladi. Bu o'sha bilmas o'ylarda ishi bu. Ko'p bunaqa oyatlarni tafsir darslarida o'tdik. Mana Qorun Alloh unga yoyib qo'ygan ne'matlardan. Johillar o'shanda ham ey Alloh nazar tushganda bunga biz ham shunday bo'lsak edik deb o'ylashgan.
Kin yer yuttu onu. Allah nazar çıkan adam yer yuttu ama. Kin o şu cahiller ne dedi? وَيْكَ أَنَّ اللّٰهُ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ لَوْ لَا أَمَّنَّ اللّٰهُ عَلَيْنَا لَخَسَفَ بِنَا Vay! Allah hakla kendine rızkı yayken de. Yani nazar düşkenliğe delil meseken de rızkı yayışı. Hakla kendine tartıp koyarken. Allah'ın nimeti bulmasa bizden yeri yutarken karım yok o şey. Vay vay lafı karıştı. Bunlar o şey bilmez oylar. Aksar adamlar bunlar. Bu Kasas Suresinin 82. ayetinde geldi bu kıssa. Bu tek tafsirini. Fakat bu noktalarda bir nasıl itibar verdik? Bu ayetlerde bir nasıl noktaya itibar verdik? Basata kilgen, lakin onun mukabilde kabaza imez, kadara kilgen. Ra'd 26. İsra 30. Kasas 81. Ankebut 62. Rum 37. Saba 36. Zümer 52. Şura 27. ayetlerini okuyun. Hammasi de basatani ziddi kabaza imez, kadara kilgen. Fakat Kur'an tertib bilen karaganda birinci kilgeni bana şu basata sözünü ve kabaza sözü. Bakara suresinde 245. ayette kilgen ana uşandegine vallahu yakbid ve yapsut dip kabaza bilen basata işlerdi. Kur'an tertib bilen kilgeni de birinci bana şu yakbid ve yapsut Bakara 245. ayette bir gekil yaptı. Ondan ki kelganlari yukarıda etkenlerimiz. Basata bilen kabaza emas, kadara kelgan. Nima gap? Çünkü ettik, kabaza münafıklarda sıfatı aslında bu. Yakbiduna aydiyahum kullarını kısmına varadır, kızançılık kurduyen. Allah, eğer de uzunu kabaza deyip sıfatla vurgen de, bu işe cahillerin nazlinde Allah'ta kızgançlık degen bir çünçeni kilitirip çıkartışı mümkün oluyor. Şunun için Allah uzun kabı sıfatı varlığı bu şey Bakara suresinin 245. ayetinde işaret kılıp onu basit bilen kilitirgeç kalgen ürünlerde 8'de üründe yukarıda etkenlerimiz. Basatanın ziddi de kadaranı kilitirdi. O da yani Allah'ın kabzası yani kısımlar tartıp koyuşu. Bahlilikden mez. Münafıklar dedi ki o kadara yani ölçeşten, miyar bilen bir işten o. Demek, Bakara suresinin 245. ayetindeki kabazanı basata bilen bir gekilgen. Kalgen 8'de oranı şarkılı yaptı, kadara manası deyken deyken. Münafıklardaki kabaza manası deymez bu. Misal etmemiz. Bir adam farzantdaki bazen sütü ölçep verirdi. Mesela çakalağı gibi. 200 gram buldu şu itadı. Onu artık çoğursa karnından bile koladı deydi. Yok ki başka katta balası giyem. Şirinliydi ölçep biradı. Soğukluydi ölçep biradı. Hemen sen ölçep biradı. Hani şimdi kim şu ata ananı ölçep birisini yani kadar adı gene ben şu. Ölçep birisi gene. Kim şunu kabaza yani nuafıklardaki kızgançılık deydi. Cahil adam şunu deydi. Bu Allah ölçep birisi hem puttu şimdi bu kızgançılık denmez. Puttu ki bana ata ana ölçep birgen de kızgançlıktan bilmedik onu. Onu faydası için ölçep birerdi. Ana şimdi ki Allah'ın mesela ala Allah bendelerine ölçep birisi giyem. Çünkü basatanın ziddi de kadara geliyordu. Ana şunu çünmegen bir taife Yahudlar. Hani hanakangi yomun yaptı yapırken Allah hakkı da kâletul yahudu yadullahi mağlula. Gullet eydihim ve lu'inu bima kalu. بَلْ يَدَاهُ مَبْسُوطَةً يُنْفِقُ كَيْفَ يَشَاءُ وَلَا يَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِنْهُمْ مَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا Maide suresinin 64. ayette Allah Yahudiler hakkında aytadı. Ular aytdı ki Allah'ın kulu boylik. Ana şu Allah ularga ham qabaza degan sifatlarini aytgan bo'lganda ular o'ylaganki mana qizg'anchiqlardagi qizg'anchiq Alloh degan. Alhamdulillah. Qullari boylansin ularni deydi Alloh. Va la'natlandilar ular aytgan gaplari sabab. Belki onun iki kolu basıp, mabsut, açıqdır dedi. Yani sahih Allah. Karın gapti kanakangi uğrunda aytilayotganligini tushunmagandan kanakangi gaplar çıkarken. Hatta Allah hakkıdır. Şimdi bandalar hakkıdır bunu kılıyken adamlarını koyuyoruz. Adisa bedüttür edigen, oydu kursatı barmağa karı edigen cahillerdir.
Allah aytibdi ki, u xohlagandek nafaqa qiladi degan sizlarga. Ya'ni tortib qo'yadi degan qizg'anchiq degani emas. Xohlagandek nafaqa qiladi. Qodir ma'nosida deb tushuntiryapti. Bular bo'lsa, sizga Robbingizdan nozil qilingan ko'p narsalarga tug'yon va kufr bilan qo'shimchalar qo'shadilar degan. Ya'ni mana shu qobozonni qizg'anchiq degan ma'noda tafsir qilib oladi. Holbuki u qodir degan ma'noda. Demak, bir oyat hadisni aytilgan mavzusidan boshqa ma'noga burib tafsir qilish u Alloh nozil qilganiga qo'shimcha qo'shish ekan. Tug'yon va kufrdan bo'lar ekan bu. Yana ular aytgan innalloha faqir va nahnu aghniya degan. Biz boy Alloh faqir biz boymiz degan. Nimaga desa Alloh bizdan sadaqa so'rayapti degan. Demak kim boy ekan? Bizmiz. Sadaqa so'rayotgan odam kambag'al bo'ladi, Alloh kambag'al ekan degan. Olim surasi 181-oyatda kelgan bu. Mana shu johillik ham qayerdan chiqdi? Gapni aytish o'rnini tushunmaslikdan. Maqsad nima uchun Qur'onda basatoning yonida qodaro kelar ekan? Qobozoni munofiqlar yoki yahudlar tushungandek qizg'anchiq deb tushunmaslik uchun. Chunki o'sha munofiqlar sifati bo'lganidek qizg'anchiqlik. Mana shu yahudlar tushungandek tushunmaslik uchun. Qobozosi Allohni qodaro ma'nosi. Ibn Baraja rahimahulloh aytadilar, al-qabdu mavjudun alal hikma wal-bastu mavjudun alal jud. Allohning qabzasi hikmat ustiga qurilgan bo'ladi. Qizg'anchiqlik emas ya'ni. Basti esa, ya'ni yoyib berishligi. Jud saxovat ustiga. Demak, Allohni tortib qo'yishligi yo'qligidan emas, hikmatdan yoyib qo'yishligi bu esa saxovatidan. Iplolmay qolgandan emas ya'ni. Endi Allohning bu ismlarini ta'sirlariga kirishaylik. Doimgidek birinchisi borliqdagi ta'sirini o'rganamiz. Bilamizki, butun olam tortishish qonuniga asoslangan. Buni gravitatsiya deb ataysizmi? Yoki hozirgi zamonda fizikada Newtonning tortishish qonuni deb atashadimi? Asl hech Newtonning qonuni emas, Allohning qonuni. Alloh butun borliqni atom zarralardan tortib katta-katta galaktikagacha butun olam tortishish qonuni ustida yaratgan. Mana shu qabz va bast degani. Hamma jismlar bir-biriga qisman tortilib, qisman bir-biridan uzoqlashib turadi. Masalan, atom zarralarini qarasangiz, yadro bilan elektronlar o'rtasida ham tortishish, ham bir-biriga nisbatan itarilish bor. Ana shu sababdan biz bilgan jipslashish, butun borliqdagi bir-biriga qo'shilish paydo bo'lib turibdi. Bu atom zarrasi bo'lsa kichkinagina, galaktikalargacha qarang. Masalan, nima uchun quyosh bilan oy yoki quyosh bilan yer bir-biridan uzoqlashib ham ketmaydi, bir-biriga yopishib ham qolmaydi. Demak, ham qabz ham bast bor degani. Ham qismlash bir-biriga yopishtirib, ham bir-biridan tarib turish, yoyib turib. Galaktikalardagi yulduzlarni ham qarang, xuddi shunday. Nima uchun hammasi galaktika markaziga qulab ketmaydi, qora tuynuk ichiga? Va o'z navbatda galaktikadan sochilib tarqalib ham ketmaydi. Xuddiki mana Ka'bani atrofida odamlar aylangandek aylanaveradi. Kabaga o'pishib ham qolmaydi hamma, undan tarqalib ham ketmaydi. Ana shunga o'xshaydi galaktikadagi aylanish ham. Markazdagi qora tuynuk atrofida. Bu nimadan? Alloh qabz va bastidan. Ham tortib turadi, ham itarib turadi bir-biridan. Ana shunga ishora qilib Alloh aytadiki, "Innalloha yumsiku samawati wal ardu an tazula wa la inzalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Innahu kana haliman ghafura." Alloh samawat va yerni ketib qolishidan ushlab turadi deydi. Mana qarang, qabz qilib turishligiga ishora bu. Agar uni Alloh qo'yib yuborsa, agar ketib qolsa u, kim ushlay oladi uni Allohdan keyin? Shunday atom zarralari ichida yadro bilan elektronlarni tortishishini qo'yib yuborsa Alloh, butun borliq sochilib yo'qib ketadi. Yoki atom zarralarida yadrolar bilan elektronlar o'rtasidagi zarracha masofalar shuni Alloh yopib qo'ysa bir-biriga. Narsalar hammasi kichirib ketadi. Masalan, siz inson tarzida ichingizda bo'shliqlar bo'ladi, hamma narsada ham. Bu bo'shliqlarki yadro bilan elektron o'rtasidagi bo'shliqlar. Agar ana shular yopilsa, biz chumoldan ham kichkina mavjudotga aylanib qolamiz. Umuman ehtimol undan ham kichkina, ko'zga ko'rinmaydigan mahluqotga aylanib qolamiz. U hayot bo'lmaydi ham u bilan. Yer nuqotdek bo'lib qoladi. U katta zichlik paydo bo'lib, undan keyin katta tortishish, umuman hayot yurmaydi u bilan. Ana shuni Alloh aytayapti, kim ushlab qoladi agar shu bo'shliqlarni yoki bir-biridan tarilib turishlarni Alloh qo'yib yuborsa, in amsakahuma min ahadin min ba'di, undan keyin hech kimsa uni ushlab qola olmaydi. Fotir surasining 41-oyatida.
Hac suresinin 65. ayet demiş şimdi. وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ اَنْ تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ اِلَّا بِإِذْنِهِ Sama yer üstüne kulap geçişini uz izni bilen üşüp durar dedi. İkinci misal. Yerini Allah yayıp koyuyor. Nuh suresinin 19. ayetini okuduk. وَاللّٰهُ جَعْلَ لَكُمُ الْأَرْضَ بِسَاطًا Yerini sizlere bisat kılıp koydu dedi. Yani aslında bir yumalak olsayım, lakin siz miyemiz yumalak olayken? Tekiz kılıp koydu ben şimdi. Yani bu ham bast demeden eken Allah'ın bastligiden yerini bastı. Üçüncü misal. Yer uzunun şekli, uz ıqı atrafı da eylenişi ve kıyaş atrafı da eylenişi. Şekilgi karesek kaptaktek dümdümalakmaz. Elif tik görünüşte. Yani tuhumsuman şekilde yerli şekli ve onu orbitası ham kut düşündeyim. Yerini kıyaş etrafındaki orbitası dümdümalak kurunuşta eylenmeydi. Kuttu ki mesela bir kaptakta yumalaklığı şekilde eylenmeydi yer kıyaş etrafında. Tuhumsuman orbitada eylenmeydi. Yani bazen uzaklaşış kıyaştan, bazen yakınlaşış. Yerini uzun şekilde kutuşundaydı tuhumsuman. Bunda ne mekip çıkardı? Bana şuna kadar elliptik orbitada eylenişli giden, peki yerini uzun şekil hamşuna kalı giden, bu fasıllar almaşış gibi çıkardı. Ve kün tün almaşını da tün ve künler uzayışı karşı nimetler gibi çıkardı. Bana şu manoge, soya sözü bilen işare kılıp Allah etken, bu Furkan suresinin 45. 46. ayetlerinin tafsirde ve tafsir ettik kim hası uşundan işlerdi. Bir de kıskaç işare kılamız. أَلَمْ تَرَ إِلَى رَبِّكَ كَيْفَ مَدَّ الظِّلْ وَلَوْ شَاءَ لَجَعْلَهُ سَاكِنًا ثُمَّ جَعَلْنَا الشَّمْسَ عَلَيْهِ دَلِيلًا ثُمَّ قَبَضْنَاهُ إِلَيْنَا قَبْضًا يَسِيرًا Kurmaysam Rabbin qanday soyani cho'zib qo'yadi. Mana bu bast mana. So'ngra unga soyaga quyoshni dalil qilgan. Va aytadiki, agar xohlasak u soyani qimirlamaydigan qilib qo'yardik dedi. Ya'ni yerni mana shunday tuxumsimon qilmasdan, orbitasini tuxumsimon qilmasdan yap yapaloq qilib uni qimirlamaydigan soya qilib qo'yish mumkin edi. So'ngra lekin biz unga quyoshni dalil qildik. So'ngra u soyani sekinlik bilan oz-ozdan o'zimizga qaratib qabz qildik dedi. Birinchi mat, ya'ni bast ma'nosida kelyapti. Yoyishligi, keyin soyalarni o'ziga qaratib qabz qilishligiga ishora qilyapti. Mana bu qobizligidan. Bu oyat bu hozir aytgan narsamiz bilan tushunarli bo'lmagan bo'lishi mumkin, o'sha tafsirda ishsa kim tushunadi. 4-chi misol. Yulduzlarni qabz qilishligida ko'rinadi. Yulduzlar ikki xil ko'rinishda qabz bo'ladi. Bir yulduzlar bor, u katta massalik yulduzlar. Ularni joni olinganda, yulduzdan joni olinadi. Ular o'rnida qora tuynuklar paydo bo'ladi. Qora tuynuk paydo bo'lish jarayoni ayni qabz jarayoni. Yulduzlarni yadrosiga qarab ularni ustidagi jismlar qulaydi. Mana shu qabz degan qismlanish, ya'ni g'ijimlanish. Shu darajada g'ijimlanadiki, kichkinagina jism katta massaga ega yulduzni yadrosi. Keyin ana shu koinotni teshib o'rnida qora tuynuk paydo qiladi. Mana bu Allohning qabzasidan hosil bo'layotgan jarayon. Ba'zi yulduzlar borki, ular o'lganda joni qabz qilinganda ular sochib yuboriladi. Bu supernova jarayoni deyiladi. Yulduz o'lgan paytda qarasangiz shunday sochilib ketadi, atrofiga gaz bo'lib hamma yoqqa tarqab ketadi. Bu jarayon bast jarayoni bo'ladi. Yoyib yuborishligi ya'ni. Mana bular demak yulduzlarni o'layotganda joni olingan, qabz qilingan paytda qabz va bast ismlari ko'rinadi Alloh borlig'ida. Bunga Qur'onda ko'p ishoralar bor. Tafsir darslarida o'tyapmiz. Masalan, Najm surasida o'tdik. Va najmi iza hawa yulduz qulaganda qayerga qulaydi? Oldin odamlar o'ylaganki, masalan, meteoritlar yerga qulashi. Mayli, bu ham bir ma'no, lekin asl ma'nosi yulduz o'ziga o'zi qulaydi. Yadrosiga qulaydi. O'rnida qora tuynuk paydo bo'ladi, ya'ni. Yoki yulduzlarni o'rnida katta bir narsa paydo bo'lishligiga ishora qilib, Voqea surasida Fala uqsimu bi waqi'in nujum yulduzlarning mavqiyiga qasam va innahu la qasamun law ta'lamuna azim agar bilsanglar bu juda katta qasam degan. Agar bilsanglar degan dalil ko'pchilik bilmaydi bu nimaligini.
Yıldızlarda mavqi degani uni o'rnida paydo bo'ladigan teshik, katta bir narsa paydo bo'lishiga ishora qilyapti buki qora tuynuk. Bu ham qabzasidan paydo bo'ladi Alloh. Yoki faydan nujumu tumisat Mursalat surasida. Yıldızlar tomis qilinganda deydi. Uchib qolganda degani. Qop qora bo'lib qora tuynukda yıldız uchib qoladi mana shunday. Xuddiki lampa kuygandek. Yoki Rahman surasining tafsirida o'tdik. Yıldız yorilib o'rnida atirgul simon supernova tumanligi paydo bo'ladi. Fa'idan shaqqatis sama'u fa kanat wardatan kaddihan. Osmon yorilib atirguldek rang-barang ko'rinishga kirganda deydi. Supernova jarayonini qarang. Shunday yulduz yorilib ketadi-da, osmon deb yulduzga ishora qilingan bo'lishi ham mumkin. Shunday yulduz yorilib ketib, o'rnida atirgul shakllarida qizil, sariq ranglarda tumanlik paydo bo'ladi. Varda deyapti Alloh. Kaddihan bo'yalgan singari deydi. Bu bast jarayoniga ishora. 5-chi misol. Qushlar va qushlardan o'rgangan bugun inson uchish jarayonida qabz va basti Allohni ko'rinadi. Chunki shu qonunlarni Alloh yaratib bergan. Taborak surasida Alloh aytgan: "Avlam yarov ila toyri fawqahum safatin va yaqbidun ma yumsikuhunna illa rahman." 19-chi oyat. Ustlarida qanotlarini yoyib qabz qilib uchayotgan qushlarni ko'rmaydilarmi? Rahmondan boshqa hech kim ularni ushlab turganligi yo'q. Buni ham tafsilotini kim siz Taborak surasini eshitishligi mumkin. Fizikada Birnaul qonuni degan narsa bor. Asl Allohning qonuni, Birnaul o'shani payqab qo'ygan faqat. Uki har qanday suyuqlik va jismlar bosim va tezligi bir-biriga bog'liq. Unga bosim berilgan sari tezligi ortadi. Suyuqlikmi yoki gazlarmi, o'sha narsalarda asosan ishlaydi Birnaul qonuni. Shunga binoan qushlar uchadi. Qanotlarini yoyib qabz qilganda havo qatlamlari o'rtasida bosim oshiradi. Pastki qanotni havosi bilan qanotni ustidagi havo o'rtasida. Bosim ikki xil bo'ladi. Mana shu natijasida qush ko'tariladi tepaga. Samolyotlar uchish ham xuddi shu jarayon bilan uchyapti hozir. Muhimi ana shunda Alloh qushlarni uchish jarayonini ishora qilib soffat va yaqbidin. Soffat yoyishi bu bast ma'nosida kelgan. Yaqbidin ochiq o'zi turibdi mana qabz ma'nosida kelyapti. Shu lug'at o'zi ishlatilgan. Demak, shu suyuqlik va gazlarda bosim va tezlik o'rtasidagi bog'liq fizik qonuni Allohning basit va qobizligidan yoki qobiz va basitligidan. 6-chi misol. Alloh bulutlarni ba'zan yoyib, ba'zan qatma-qat qilishligida qobiz basitligi ko'rinadi. Tabiat ilmlaridan o'qiganmiz hammamiz. Bulutlarni qarasangiz, ba'zilari patsimon bulutlar yoyilgan. Ba'zilarini qarasangiz, ustma-ust qat-qat bulutlar bo'ladi. Mana shuni Alloh Qur'onda aytadi. Rum surasining 48-chi oyatida Fayabsutuhu fis-sama'i kayfa yasha va yaj'aluhu kisafa. Alloh bulutlarni xohlagandek qilib osmonda yoyadi. Mana bu yerda bast so'zini ishlatyapti. Yabsutuhu bu Allohning basitligi degan ekan. Keyinchi va yaj'aluhu kisafan ustma-ust qiladi ba'zilarini. Ya'ni ularni keyin qabz qiladi. Qismlaydi bir-biriga qarab. Keyin siqadi uni. Ana shundan yomg'ir sharillab qo'yadi. Xuddiki bir matoni suvga botirib olib, keyin qo'lingizni orasiga olib, siqishingizga o'xshaydi bu. Birinchi yoyib suvga suvni shimdirib olasizda, keyin matoni olib siqasiz. Ana shunda bast va qobiz jarayoni bo'lyaptimi? Alloh dengizlar, okeanlarning ustidan suvni yig'ib olib, keyin osmonga olib chiqib uni siqishi ana shunga o'xshatilyapti. Bu qobiz bastligidan bo'lar ekan. Endi insondagi ta'sirlarga qaraylik. Inson qanday yaralgan? Imom Tirmiziyga kelgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Inna Alloha xalaqa Adam min qabzatin qabzaha min jami'il ard." Alloh odamni yerning hamma qismidan qabz qilgan qabzasidan yaratdi. Ya'ni bir qism tuproq olgan yerdan Alloh. U tuproq hamma yerdan olgan. Ana shundan odamlar har xil dunyoga kelgan. Qorasi bor, oqi bor, yaxshisi bor, yomoni bor va hokazo. Bu Allohni qabzi qobiz sifati bilan o'z inson yaralgan ekan. Keyin lekin basit sifati bilan uni nasl tarqagan. Bunga dalil va bassa minhuma rijalan kathira va nisa. Nisa surasining avvalida aytgan Alloh u ikki insondan, ya'ni odam va havvodan
ko'p erkaklar va ayollar tarqatdi deydi. Bas. Butun yeryuziga yoyib tashladi insoniyatni. Ikkinchi misol. Insonlarni yaratganda yo'q o'zi. Ularni bir qismini jannati, bir qismini jahannamiy qilib yaratganligida ko'rinadi. Hammani o'zi boradigan joyi aniq bo'lgan yaralishdan avval. Mana bu haqida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, Imom Ahmad rivoyat qilgan hadis, innalloha qabada qabdatan bi yaminihi va qala hadhihi li hadhihi va la ubali va qabada qabdatan ukhra bi yadihi al-ukhra jalla va ala fa qala hadhihi li hadhihi va la ubali. Alloh o'ng qo'li bilan bir qism oldida insonlardan. Mana bular mana bu yoqqa. Men hech narsaga e'tibor qilmayman dedi. Boshqa qo'li bilan boshqa bir qism oldi jalla va ala va bular esa bu yoqqa hech narsasiga parvo qilmayman degan. Ya'ni birinchisi bu yoqqa deganda jannatga. Hech narsasiga parvo qilmayman degani, ular nima amal qilsa ham jannatga kiradi ular. Narigi qo'li bilan narigi qabzani oldi bir qism insonlarni. Bular bu yoqqa deganda jahannamga. Ular nima qilsa ham jahannamga ketadi. Bu degani albatta endi inson ixtiyori yo'q degani emas, bu bizning mavzuyimiz emas, bunga kirishish. Ularni Alloh o'zi bilgan, hammasi nimaga haqliligini. Shuning uchun mu'min odam ba'zi qancha gunohlar qilib qo'ysa ham oxiri jannat. Kofir qancha yaxshilik qilsa ham oxiri do'zax. Demak, ularni o'zi avvaldan boradigan joyi belgilanganligida Alloh bir qismini u yoqqa qaratib otgan, bir qismini bu yoqqa qaratib otganligida Allohning qobizligi ko'rinadi. Uchinchisi insonning hayotida ruhlarini qabz qilishini ko'rinadi. Mana maloikalar, val malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. An'om surasining 47-chi oyatida maloikalar qo'llarini cho'zib kofirlarga joningizni chiqaringlar deb azoblab oladi joningizni. Mu'minlardagini esa rahmat bilan oladi. Va ruh qabz qilinishi deymiz shuning uchun. Mana hadisda kelgan Ahmad rivoyat qilgan hadis Imom Ahmad Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, agar bir bandaning bolasi o'lib qolsa, Alloh maloikalariga aytar ekan. Qobattum valada abdi. Bandamning bolasini qabz qildinglarmi deydi. Qobattum samolatu fuadi. Uni ko'nglini mevasini oldinglarmi deydi. Farishtalar ha deyishadi. Alloh aytadiki, "Maza qala abdi?" Bandam nima dedi? Farishtalar aytishadiki, "Hamdaka vastarja." Senga hamd aytdi, istirjo aytdi. Alloh aytadiki, "Ubnu li abdi baytan fil janna va sammuhu baytal hamd." Bu bandamga jannatdan bir uy quringlar, uni hamd uyi deb nomlanglar deydi. Mana shunda Alloh bandani jonini olishligiga qobotdim deyapti. Imom Tirmiziyda kelgan hadis bu, oldinglarmi deganda ruhini shu qabz so'zi ishlatilyapti. Demak, inson hayotida uning ruhi olinishi Allohning qobizligi ko'rinadi. 4-chi misol, bandalarni xohlaganini rizqini tortishi, xohlaganini rizqini yoyib qo'yishligida asosan shu haqida kelgan o'zi Allohning qobiz bastligi. Qur'onda ham, sunnatda ham. Albatta bu hikmat bilan, yuqorida aytdik hikmatlarini. Allohning berishi nazar tushganligiga dalil emas. Bermasligi qahri kelganiga dalil emas. Asli uning doim ikki qo'li ochiq, lekin hikmati bilan ba'zan taqdir qiladi, ya'ni o'lchab beradi. 5-chisi, bandani qovog'ini soldirgan, yig'latib uni va uni chehrasini ochib yoygan, kuldirib Alloh unda inshaallohni qobiz bastligi ko'rinadi bandani yig'latishda va kuldirishda. Alloh bu haqida aytadi, va annahu huwa adhaka va abka. U zot o'zi kuldirgan, mana bu mabsud degani. Xursand, ya'ni og'zi qulog'ida. Va abka u zot o'zi yig'latgan. Bu qoshqovog'i osilgan bu degani. 6-chi misol. Alloh xohlagan bandalarini ilmini yoyib, xohlaganini tarqib qo'yishi ilmini. Xohlagan bandalarining jismini keng, quvvatli, xohlagan jismini noqis qilib qo'yishligida ko'rinadi. Masalan, Tolut qissasida aytdik. Baqara surasi 247-chi oyatida va zadahu basatan fil ilm wal jism. Ilm va jismda uni yoyib ziyoda qilib qo'ydi Alloh deyilgan. Endi insonlar ichidan xossatan mu'minlarda Allohning qobiz bastligini nimalarda ko'rsak bo'ladi? Birinchisi, Alloh mu'minning qalbini o'ziga qaratib tortib qo'yishi. Bu qobizligi va qalbini keng qilib qo'yishligi ilm ma'rifatga bu bastligi. Masalan, Alloh aytadiki, An'om surasi 25-oyat. Faman yuridillahu yahdihu yashrah sadrahu lil islam.
kimni Allah hidayet qilishni istasa, ko'nglini islomga qaratib ochib qo'yadi, mana yoyib qo'yadi, ya'ni bag'ri keng qilib qo'yadi. Mana bu xossatan mu'minga qaratib, Alloh uni o'ziga qarab tortishi qobilligi va keyin qalbini keng qilib yoyib basib bo'lishi. İkinci misal bu münge. Bazen onge mükafat kılıp rızkını yoyup koyadı, basata. Mesela peygamberlerden Süleyman Aleyhisselam, Allah küçüke katta mükafatlar bergen, rızklarını, dünyada nimetlerini, ilimlerini yoyup koygen. Bazen bu münge fayda bulsun üçün rızkını tartıp koyadı, kabul bulup. Bana şunun üçün Kur'an'da kareyim. Eğer de bu münge Allah haklagenlik rızkını yoyup koyuşu, xohlaganiga rizqini o'lchab qo'yishi haqida gap ketayotgan bo'lsa, min ibadihi yabsutu liman yasha'u min ibadihi deb keladi. Odatda aksar holda. Ibad so'zi mu'minga ishlatiladi. Ibod bandalaridan xohlaganiga Alloh rizqini yoyib qo'yadi va mu'minga agar o'zi bilgan hikmat uchun rizqini tayin qilib qo'yishligi haqida gapirayotgan bo'lsa, yaqdiru lah deydi. Uning foydasi uchun tang qilib qo'yadi. Agar yabsutu va yaqdiru oyatlarida ana shu min ibadihi va yaqdiru lahu so'zlari kelgan bo'lsa, bilinki mu'min haqida gap ketadi deydilar. Mu'minga Alloh qobiz bastligi rizqini unga yoyib, ba'zan rahmatdan unga rizqini tang qilib qo'yishligi haqida gap ketyapti. Agar Alloh rizqni yoyishi va uni ochib tang qilib qo'yishligi haqida gapirarkanda min ibadihi demasa va yaqdirudan keyin lahu demasa, unda bilinki kofirga Alloh ba'zan fitna qilib rizqni yoyib qo'yishi, ba'zan unga jazo qilib rizqni tang qilib qo'yishligi haqida gap ketayotgan bo'ladi. Bu narsani men Qur'onni istiqro qilib o'qib chiqib shu narsani topdim. Bu deyarli hamma o'rinda shunaqa ishlaydi. Ba'zan istisnolar qilinmasa, mu'minga yaqdirulah foydasi uchun tayin qiladi rizqini, kofirga esa yaqdir jazo tarzida shunchaki tayin qiladi. Shuning uchun ham mana Saba 39-chi, Ankabut 62-chi oyatlarni o'qing. Ikkalasida ham mu'minlar haqida gapirilgan yabsutu rizqo liman yasha'u min ibadi va yaqdirulah deyilgan. Mana shu ikkalasida ham. Uchinchi misol xossatan mu'minga Allohni qobiz bastligida, undan sadaqa qilsa sadaqasini qabul qilib, keyin sadaqasiga mukofot qilib rizqini dunyodami yoki oxiratdami yoyib qo'yishligida, ajrini ko'paytirib berishligida ko'rinadi. Alloh ya'xuzu sadaqat, sadaqalarni oladi deyilgan. Mana shu qabz, keyin uni ko'p qilib qaytaradi, bu bast. 4-chi misol Alloh mu'min bandasining ruhini olishga taraddud qilishligida qobizligi, bastligi ko'rinadi. Bu hadisda kelgan. Taraddud qilish degan so'z mening so'zim emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Ma taraddadtu fi shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsil mu'mini yakrahu al-maut wa akrahu an akrahi sa'ata." Hadis qudsi bu. Alloh azza va jalla aytadiki, "Men biror narsada taraddudlanmaganman, mu'min bandam nafsini olishda taraddudlanganimdek." Bir voyatlar shu qobziydi. Mu'min nafsini qabz qilishda taraddudlangandek deb kelgan. Chunki u o'limni yoqtirmaydi, men bo'lsa unga yomonlik qilishni yoqtirmayman. Taraddud deganda maqsad bu yerda ikkilanish emas, nima qilishni bilmay qolish. Allohda unaqa sifat yo'q. Taraddudan maqsad bu yerda yaxshilik bilan yoqimsizlik jamlanib qolishi. Masalan, Alloh mu'minning jonini olishni istaydi. Lekin banda qiynaladi unda. Bu nimaga o'xshaydi, sizga tushuntirish uchun aytaman. Masalan, bir farzandingiz kasal. Unga igna sayish kerak. Yoqimsiz bu, sizga ham yoqmaydi, qarab tura olmaysiz, farzandingizga ham yoqmaydi. Lekin endi iloji yo'q shuni qilish kerak. Davolanish uchun shunday qilmasa bo'lmaydi. Alloh mu'min bandasining jonini olishda ana shunaqa holatda aytyapti. Uni qiynaladi albatta, odam jonini olish oson emas. Masalan, shahid bo'ladi deganda ham odam chumol chaqqandek bo'ladi deyilgan. Lekin u yoqqa ketgandan keyin shunaqa his keladi. Bu yoqda odam qiynaladi baribir. U o'tib bo'lgandan keyin narigi dunyoga hammasi esdan chiqib ketadi. Lekin o'tkunga qadar albatta qiynaladi odam. Ana shuni Alloh aytayapti. U yoqtirmaydi o'sha qiynalishini Alloh bandasini. Lekin iloji yo'q, o'lish kerak odam. U yoqda yaxshi ne'matlar kutyapti.
Muhimi bir de Alloh mana shu yerda mu'min bandasining jonini olishda qabz qilishligida mana bu Allohning qobizligi ko'rinadi. Unga u yoqda bosit bo'lish uchun lekin qabz qiladi iloji yo'q. Undan yaxshi ne'matlarni berish uchun. Va shuningdek yana Imom Buxoriyda hadis kelgan solihlar kamayib ketaverishligida ham Allohning qobizligi ko'rinadi. يقبض الصالحون الأول فالأول وتبقى خفالة كخفالة التمر تمر والشعير لا يعبد الله بهم شيئا صالحlar birma-bir qabz qilinib ketaveradi joni uzilib ya'ni solihlar kamayib ketaveradi odamlardan chiqindilar qoladi xurmani tagidagi kepek chiqindilar qolgandek Alloh ularga hech ham parvo qilmaydigan odamlar bo'ladi ular deganlar 5-chi misol mu'minda amallari sabab Alloh bandani ba'zan rizqini, umrini yoyib qo'yishi. Amali sabab ba'zan bandani rizqi, umri tortib qo'yilishi, qobiz bastligi ko'rinadi. Bunga dalil Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, Muslimda kelgan hadis: "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqi va yunsa lahu fi athari falyasil rahimah." Kim rizqi yoyib qo'yilishini, umri uzun qilinishini istasa, sili rahmat qilsin. Bu haqiqiymi, ma'naviymi, uni undan sharhlaganmiz. Muhimi hozir mana shu yerda dalil borki, yaxshi amal qilganni Alloh rizqini umrini yoyib qo'yar ekan bu bastligidan. Buni zidda tabiiyki, yomon amal qilgan bo'lsa rizqini umrini tortib qo'yadi bu qobizligidan. 6-chi sifat mu'minda ko'rinishi bu qalb ulamolari topgan bir ma'no. Alloh mu'min bandasini qalbini o'ziga qaratib qabz qiladi. Mana yuqorida G'azzoli ishora qildi bunga. Mu'min bandasini qalbini qabz qiladi degani, ya'ni shunday o'ziga tortib qo'yadiki, Allohdan boshqa narsa sig'maydi uning qalbiga. G'ami Alloh bo'ladi. Ba'zan shunday yoyib qo'yadiki bandasini qalbini uni qalbiga boshqa dunyo ne'matlari, rohat farog'atlar sig'adi. Ulamolarda bu narsani xavf va rajo ham deb ataladi. Ba'zi ulamolarda qarasangiz xavf kuchli bo'ladi. Qalbiga hech narsa sig'maydi. Masalan, Imom Buxoriylar va Imom Taymiyalar, uylanmay o'tgan. Qanday bunga yashab bo'ladi deysiz mumkin? Bularda shu darajada qalbi Allohga tortilganidan. Allohning qabzasida ularda qalbi, boshqa narsa sig'maydi qalbiga. Ba'zi ulamolarga qarasangiz, ko'p xotin olish bilan, maishat qilib yashash bilan boy yashash bilan mashhur bo'lgan. Ulamo bo'lsa ham. Bu Alloh ularni qalbiga bast qilib qo'yganidan. Hammasi sig'adi. Ular Allohni tanimagan emas. Tanigan ular ham. Lekin endi Alloh o'sha o'zining tanish yoniga bast qilib qalbiga ularni yana boshqa narsalarni ham solib qo'ygan. Sahobalardan ham, tobiinlar, ulardan keyin ulamolardan ham hammasida bu narsani ko'rishingiz mumkin. Masalan, Abdulloh Zubayr radhiyallohu anhu namoz o'qisalar shu darajada qalblari Allohga tortilar ekanki, qabz deganlar shu. U kishi bir kun namoz o'qiyotganlarida Ka'bada Hajjoj manjaniq to'g'rilab Ka'baga tosh otgan, Ka'bani ayvonlaridan bir ayvon yiqilib ketgan yonlariga sezmaganlar. Shu darajada qabz bilan namoz o'qigan. Ya'ni qalbi Allohga tortilib. Va salaflardan yana ba'zilarida keladi. Bollari o'ynamoqchi bo'lsa otalari namoz o'qishini tutib turishar ekan. Chunki namoz o'qiganda hech narsani sezmay qolar ekan. Qancha xohlasa baqir chaqir qilib o'ynab olar ekan. Bu o'sha namoz paytida ular qay darajada Alloh ularning qalbini qabz qilganidan dalil. Hech narsa boshqa xayoliga kelmaydi. Ba'zan esa Alloh yoyib qo'yadi qalbni, ya'ni hamma narsa xayoliga kelaveradi, odam xayolini jamla olmaydi. Mana shuni Hanzala roziyallohu anhu shikoyat qilganlar. Sizni oldingizda o'tirsak, ya Rasululloh, jannatni, do'zaxni ko'rib turgan deb o'yladi. Qabz degan. Sizni oldingizdan chiqqandan ayollarimiz, bolalarimizga o'rlashamiz. O'sha holat topolmaymiz keyin deganlar. Bas degan mana bu. Rasululloh sollallohu shuni nima deganlar? Bu tabiiy holat ekan. Sa avasa aya Hanzala deganlar. Bir soat bunday bo'ladi odam, qabz bo'ladi qalbi Allohga qarab. Bir soat bunday bo'ladi, bas bo'ladi qalbi. Ha bir soat bunday, bir soat bunday odam o'zi shunday. Rasululloh o'zi shunday dedilar. Masalan qarang, hadis nima deydilar? Hubbi ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tib va ju'ilat qurratu ayni fi s-salat. Menga dunyolaringdan ayollar o'xshab bo'lik mahbub qilindi, bu bast degani.
va ko'zimning quvonchi namozda qilindi. Bu qabz degan. Namozga kirsalar Rasululloh dunyodan uzilganlar. Lekin o'z navbatida namozdan chiqqandan keyin bas ayollar eng yaxshi narsa Rasulullohga yoqmaydi desa ayol kishi. Va xushbo'ylik degan. Faqat bunda albatta endi shu me'yor. Ba'zan agar bas g'olib kelib ketsa, odamda rajo, murji'i qilib oladi insonni. Bu yomon narsa, yomonlangan narsa bo'ladi. Ba'zan agar qabz g'olib kelib ketsa odamga bu xavf g'olib kelib ketib, ba'zan nomit bo'lib qoladi odam. Qo'rqib-qo'rqib amal ham qilmay qo'yadi oxiri. Men duzaximman deb o'ylab. Yoki ba'zan xavorij bo'lib ketadi. Xavorijlik lekin bilaylik, Allohga qalb tortilgandan chiqmaydi u. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xavorijlarda iymoni bo'g'zdan nariga o'tmaydi deganlar. Hech qalbi ketib olmaydi u. U faqat tilda qabz, da'voda qabzdan kelib chiqadi. Ya'ni o'zicha katta Allohga tortilgan deb da'vo qilishi o'zini. Qushayri rahmatulloh salaf solihlarning birini siyratdan hikoya qiladilar. Aytib beradi, safarda yursak bir orif billohlar bilan yurgandik, ya'ni Alloh tanigan bir avliyo zotlar bilan safarda yurgandik. Bir daraxt tagiga tushdik, dam olgan. Yonimizga bir arslon kelib o'tirib olibdi qarasak bu payt deydi. Men qo'rqqanimdan daraxt ustiga chiqib shoxni ustida uxladim. Lekin yonimizdagi hali orif billohga qarasak arslon yonida namoz o'qiyapti. Hech parvo qilmasdan. Keyin hali arslon turib ketdi, hech kimga teginmagan ya'ni. Ertasi kuni o'sha orif billoh bilan yotsam kechqurun yuziga bir qo'ng'iz hasharot chiqib qolsa, uyqusidan sakrab baqirib uyg'onib ketdi dedi. Hali orif billoh. Men ajablanib aytdim, "Kecha sen yoningda arslon bilan namoz o'qiding. Bugun betingga qo'ngan hasharot qo'ng'izdan sakrab uyg'onib ketyapsan. Nima qilganing bo'ldi bu? Arslondan qo'rqmay namoz vaqtida. Endi uxlayotgan paytingda yuzingdagi qo'ng'izdan qo'rqayapsan" degan. O'shanda shu Orif billoh aytganki, "Kuntu ma'huzan anni al-bariha wal layla ana mardudun alayya." Chunki kecha men olingandim, bugun o'zimga qaytarilganman degan. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha Hanzala radhiyallohu anhu ga aytganlaridek, sa'a va sa'a, bir unday bo'ladi odam, bir bunday bo'ladi. Ba'zan odam o'zidan shunday olib qo'yilinadiki, hech narsadan qo'rqmaydi. Mana bu Alloh o'ziga qaratib qabz qilib qo'ygan degani bandaning qalbida. Ba'zan odam o'ziga qaytariladi, ya'ni Allohdan uzoqlashib qoladi qandaydir. Pashtadan ham qo'rqib ketadi kerak bo'lsa. Mana shuning uchun Shibli rahmatulloh aytganlar, bu gaplarni ba'zilar inkor qiladi, lekin aslida diqqat bilan e'tibor qilsa to'g'ri gap bu. Man arafa Alloh hamala samawati wal ardina ala sha'ratin min jafnati aynayhi وَمَنْ لَمْ يَعْرِفِ اللّٰهَ لَوْ تَعَلَّقَ بِهِ جَنَاهُ بَعُوضَةٍ لَدَجَّ اگر kim Allah'ın hakkını tanısa, samavat yerini kavağında ki bitti tükte kütaradı. Kiprigini bitti talası da yani. Eğer kim Allah'ını tanımasa, paşşana kanatı ünge ilaşıp kosayam ağırlık kılıradı. Gerçi indi bu gibi kurunuştan imkansız, hani kiprigini üstü samavat yerini kütarı buradı. Maksatları, Allohni tanigan odamga og'ir narsa bo'lmaydi demoqchi. Og'ir narsa bo'lmaydi. Allohni tanimagan odamga pashshani qonati ham og'irlik kelib voyvoylayveradi. Ana shuning uchun Alloh o'zini tanidigan bandalariga Qur'onni tushirdi. Uni samovat, yer, tog'lar ko'tara olmagan paytda. Ko'tardimi mu'min? Mu'min ko'tardi. Xulosa qilib aytsak, bast jamol sifatlaridan kelib chiqadi. Qabz jalol sifatlaridan kelib chiqadi. Ya'ni agar inson Allohni jamol sifatlarini, ismlarini o'qiyursa, o'rganaversa, Allohga nisbatan ochila boshlaydi, yaxshi ko'rib, undan ya'ni umidlar qiladi, erkalana boshlaydi ya'ni. Bu jamol sifatlari keltirib chiqaradi. U sifatlar nima masalan, Rahman, Rahim va hokazo. Qabzda esa jalol sifatlari keltirib chiqaradi deganimiz, ya'ni qanday qilib odam qo'rqib qo'rquv oshib ketaveradi, boshqa hech narsaga parvo qilmay qo'yadi Allohdan boshqaga. Bu buyuklik sifatlarini o'qiyursa, masalan aziz, boshqa shunga o'xshagan quvvatga dalolat qiladigan sifatlar, masalan zuntiqom, intiqom oluvchi yoki jabbor, bular hammasi qahhor, jalol sifatlari, ya'ni shiddatga dalolat qiladigan. Bu bandani qabziyatini ziyoda qiladi, ya'ni Allohga qaratib tortilishini. Endi bu mu'mindagi ta'sirlar bo'lsa, kofirdagi ta'sirlarga qaraylik. Birinchisi, Alloh ularni iymon keltirmaydigan qilib ko'nglini siqib qo'yadi.
An'am surasining 125-chi oyatida "Voman yurid ayyudillahu yaj'al sadaqu dayqan harajan ka'annama yas'adu fis sama". Kimni Alloh adashtirishni istasa, ko'nglini siqib tor qilib qo'yadi, osmonga ko'tarilib ketayotgan kishidek. Demak, osmonga ko'tarilgan sari bosim oshadi-ku, ana shunga o'xshab oyat aytsa, hadis aytsa, yuragi siqilib o'zini quyiga joy topolmaydigan bo'lib qoladi. Mana shunda bilingki, Alloh buni qalbini tor qilib qo'ygan degan. Bu o'ziga qaratib tortish ma'nosida emas. Uni kichkina qilib hech narsa ichiga sig'maydigan qilib qo'yish ma'nosida. Ikkinchisi, unga balo tarzida ne'matlarni ochib qo'yadi. Alloh aytadi: "Innama numli lahum yazdadu isma". Biz kofirlarga narsalar beramiz, ularning gunohi ziyoda bo'lsin. Buni misoli mana Qorinda o'tdik. Uchinchisi, ularni Alloh dunyoda fitnalab, o'ziga o'zi mahliyo bo'lib tug'ayotganiga ketsin uchun jasadlarini chiroyli qilib qo'yadi. Ularga dunyosi manfaati uchun ilmlar beradi. Masalan, Alloh munofiqlar sifatida aytadi: "Idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum". Ko'rsang, ularning jismi seni ajablantirib qo'yadi deydi. Yoki Hud alayhissalom qaysi qavmga kelgan? Ot qavmiga. Kelib, u kishi nima degan? "Zadahu va zadakum basto". Sizlarni ey qavmim "Vazadakum fil qalqi basta". Araf surasi 69-chi oyatda. Xilqatlaringizni ziyoda qilib qo'ydi-ku Alloh degan. Mana shu dalilki Alloh kofir munofiqni fitnalab, unga katta bir jism, kelishgan qomat, chiroy berib qo'yadi. Va ularga dunyosi manfaati uchun ilmlar berishligi. Mana Alloh aytgan: "Ya'lamuna zohiran minal hayati dunya". Dunyo hayotining zohirini yaxshi biladi kofirlar degan. Bugun ham ko'rib turibmiz. Hamma qulayliklarni o'zlariga muhayyo qilib olishgan. Allohni ularga fitna tarzida bergan basti ilmda va jismda. To'rinchisi kofirda ko'rinishi Allohni qobiz bastligi. Kofir mu'minga qaratib qo'lini cho'zmoqchi bo'lgan paytda uni Alloh to'xtatib qoladi. Bunga misol Moida surasida 11-chi oyatda Alloh aytadi: "Ya ayyuhallazina amanu zkuru ni'matallohi alaykum id hamma qawmun ayyabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum". Ey iymon keltirganlar, Alloh sizlarga bergan ne'matni sizlar, bir qavm sizlarga qo'lini cho'zayotganda ularni qo'lini tiyib qo'ydi. Kofir qo'lini bas qilaman desa tiyib qo'yishligi Allohning qabzasidaligidan. 5-inchisi, Alloh ulardan sadaqalarni qabul qilmaydi. "Mamana'ahum an tuqba minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah". Ulardan kofir bo'lganliklari sabab nafaqalar qabul qilinmaydi. Alloh qo'lini tortadi ulardan. Mu'minnikini oladi. Va ularni qalblarini bo'm-bo'sh qilib qo'yadi o'zidan. Endi shariatdagi ta'siri nima bu ismda? Birinchisi, Alloh tavbaga qo'lini ochganligi. "Inna Alloha yabsutu yadahu bil-layl liyutiba musi'un nahar va yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musi'il layl". Imom Muslimda kelgan hadis Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, Alloh kechasi qo'lini yoyib turadi, kunduzi gunoh qilganlar tavba qilsin uchun, kunduzi qo'lini yoyib turadi, kechasi gunohlar qilganlar tavba qilsin uchun. Qo'lini cho'zadi, qo'lingni ber, qayt yo'lingdan. Inshaallohning basitligidan. Qo'lini cho'zgan odam esa o'ziga qarab tortadi. Bu qobizligidan. Ikkinchisi, ilmni ulamolar orqali yoyib, bu basitligi. Ulamolarni olish orqali tortib qo'yadi, bu qobizligi. Bunga dalil Buxoriyda kelgan hadis, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Inna Alloha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidul ilma biqabzil ulama". Alloh ilmni bandalardan shunday sug'urib olmaydi, balki uni ulamolarni qabz qilish bilan qabz qiladi deganlar ilmni. Demak, uni ziddi yoyish basitligidan, ulamolarni jonini olish qabzligidan, mana shunday qilib Alloh shariatida ilm ne'matini ulamolar orqali tarqatar ekan, basit bo'lib ulamolar orqali olar ekan, qobiz bo'lib. 3-chi misol. Sadaqaga o'rtacha buyurganligi. Ya'ni sadaqa qilaman deb hamma narsani keraksiz joyga berib tashlama va qizg'anchiqlik ham qilma. Isro surasining 29-chi oyatida: "La taj'al yadaka mag'lulatan ila 'unqik va la tabsutha kullal bast". Qo'lingni bo'yningga bog'lab olma, mana bu qabz qilma degani, qizg'anchiq bo'lib. Uni to'liq yozib ham yuborma, isrofchi bo'lma. 4-chi misol. Kofirni do'st tutishdan ogohlantirganligida ko'rinadi. Bunga dalil Mumtahana surasining 2-chi oyati. Alloh kofirni do'st tutishdan ogohlantirib, keyin aytganki:
yethqafukum yakunu lakum a'da. Ular sizlarni qo'lga tushursa sizlarga düşman bo'ladi. Va yabsutu ilaykum aydiyahum va alsinatahum bisu. Ular sizlarga qo'llari va tillarini yomonlik bilan cho'zadi deydi. Shuning oqibatida kofir qo'lini cho'zar ekan, tilini cho'zar ekan bizga do'st tutsak. U bizga qo'lini, tilini cho'zmasin uchun, ya'ni yomonlik bilan uni do'st tutishdan qaytargan. 5-inchisi shariatda. Shar'iy ahkomlarni oldi berdilarni qabzga bog'lagan. Fiqh darslarida ko'p gapirganmiz, masalan, savdoda tovarni olding, pulini berding, savdo tugadi shu bilan. Yoki garovda Farihanun maqbuda, Baqara surasining 283-oyatida rihan qabz qilinglar, garov olinglar deydi. Shar'iy ahkomlarda narsani qabz qilishga buyurgani, bu ham Allohning qobizligidan. Endi qiyomatdagi ta'siri bu ismdan nima? Birinchisi yerni qabz qilishida ko'rinadi. Ya'ni Alloh yerni qismlaydi qiyomat kunida, g'ijimlaydi. Zumar surasining 67-oyatining tafsirida aytdik. Alloh aytadiki: "Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama was samawati matwiyatun bi yamini." Qiyomat kunida yer uning qabzasida, chunki avval bastdi-da. Yerni bisot qilgan dedik-ku dunyoda. Endi o'shani yig'ishtiradi. Yer qiyomatda uning qabzasida bo'ladi. Samovat ham xuddi shunday, dunyoda yoyilgan. Osmonni abaynaha bi aydi va inna lamusiun. Osmonni biz katta kuch bilan paydo qildik, o'zimizni kengaytiramiz. Bu bastmi? Qiyomatda va samovat matviyat deyapti. Allohning qo'lida o'ralgan bu qabz. Shunday quyosh o'ralishi. Ida shamsu kuvrat tafsirida aytdik. Quyosh o'ralib, g'ijimlanib, u ham nuri sunadi. Quyosh o'ralgandan keyin uni atrofidagi sayyoralar sochilib ketadi. Tortish kuchi yo'q bo'lganligidan. Mana bunga idal kawakibun tasarot degan. Yulduzlar, yulduzlardan maqsad bu yerda murod kawakib sayyoralar. Kawakib sayyoralar yulduzlar emas. Intasarot sochilib ketganda. Ya'ni markazda quyosh bo'lmagandan keyin hamma joyga qarab sochilib ketadi. Bu qiyomatda Allohning qobiz basligi. Quyoshni qabz qiladi, sayyoralarni bas, ya'ni hammasini yoyib tarqatib yuboradi. 3-chi misol. Arvohlarni jismlarga qaytarishi. Dunyoda qabz qilgan, oxiratda endi qaytaradi. Bu basitligida ko'rinadi. 4-inchisi dunyoda mu'minga nimani qabz qilgan bo'lsa, endi hamma narsasini qaytarib berishi, basit bo'lishligi. Buni yuqorida tushuntirdik. Dunyo mu'minga nisbatan qabz, oxirat mu'minga nisbatan basit. Kofirlarga esa buni aksi bo'ladi. Kofirlarga dunyo basit, hamma narsa yoyib qo'yilgan, oxirat esa qabz, hech narsa yo'q endi. Endi bandaning nasibasi nima bu ismdan? Birinchisi, banda nafaqada o'rtacha bo'lib, qobiz bastlikni Allohdan o'rganish kerak. Ya'ni o'rinda sadaqa berilmaydi. O'rinda oshirib toshib berish kerak. Buning uchun inson xabirun basir bo'lish kerak. Ya'ni kimga nimani berishdan xabardor va uni ko'ra biluvchi bo'lish kerak. Shunga bitta dalil sizga. Isro surasining 29-oyatini o'qing. Alloh aytadiki, qo'lingni bo'yningga bog'lama, qizg'anchiq bo'lib bir yo'la. Va uni to'liq yoyib ham yuborma deydi. Qobiz bo'lma to'liq va basit bo'lma to'liq. O'rtada bo'l. Qanday qil desangiz, 30-oyatini o'qing Isro surasining. Inna robbaka yabsutu rizqa liman yasha'u va yaqdir. Innahu kana bi ibadihi khabirun basira. Robbing bandalaridan xohlaganiga rizqni yoyib qo'yadi, xohlaganiga tayin qilib qo'yadi, u bandalaridan xabirun basir. Ajib bu. 29-oyatda bandani mutlaq qobiz bo'lishlikdan ham, mutlaq basit bo'lishlikdan ham qaytaryapti-da, 30-oyatda Alloh o'zini mutlaq qobizligi emasligi, mutlaq basit emasligini aytyapti. Nima degani bu? Ey banda, sen Allohdan o'rgan. Qayerda qabz qilib, qayerda berishligini. Ba'zan bir fosiqqa katta pul berib yuborilishligi mumkin. Avliyo odamga bir tin berilmasligi mumkin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnati bu. Hudayn jangidan tushgan o'ljalarni hali islomga kirgan, kirmagan, noma'lum bo'lgan odamlarga berib yuborganlar, qilichidan qon tomib jang qilgan fotih sahobalarga bermaganlar. Va keyin aytganlarki, men bir kishiga beraman, u jahannamga yiqilmasin deb. Bir kishilarda esa qalbidagi iymonga, qanoatga havola qilaman deganlar. Bir kishiga beraman, lekin boshqasi bunga suyukli bo'lib turadi deganlar. Mana shuydir Rasululloh Allohning qobiz bastligidan xulqlanganlar. Chunki Alloh ham shunday-ku, bir kishiga beradi, lekin uni yaxshi ko'rmaydi. Bir kishiga bermaydi, lekin uni yaxshi ko'radi. Allohning xulqidan
xulqlanish sifatida haligacha bir shak qilib yurgan odamlarga mana shu katta bitta dalil. Rasululloh Allohning mana shu xulqidan xulqlanganlar. Ikkinchisi, bandaning o'rganadigan nasibasi nimaiki narsani Alloh tortib qo'ysa, undan rozi bo'ladi. Nimaiki narsani Alloh yoyib qo'ysa, uni sinov deb biladi. Erkalanmaydi. Qabzda noshukr bo'lmaydi, nolib, itiroz bildiradi. Bastda Alloh ne'matni yoyib qo'ygan paytda erkalanmaydi. Ulamolar aytadi, "Ijlis al-bisot va iyakal bisot." Gilamda o'tirsang o'tir, lekin imbisotdan saqlanib o'tir. Ya'ni o'tirdim endi deb erkalanib ketma. Allohga mahbub bo'lib qolman men. Alloh yaxshi ko'rar ekan meni shuncha narsalar beryapti deb. Va ne'mat yoyib qo'yilishi bandaga uni jinoyatga undamasligi kerak. Ibn Barrojon rahimahulloh aytadilar, Alloh rizqni tortib qo'ysa, u sendagi Allohning haqqi. Allohning haqqi bu hozir bir narsa bermaydi. Alloh rizqni yoyib qo'yishligi esa seni undan nasibing bor yo'q. Senga Allohning nasibasi sendan. Seni Allohdan nasibingdan suyukli bo'lsin degan. Nima degani? Allohning sendan nasibasi senga seni Allohdan nasibingdan suyukli bo'lsin degani Alloh qabz qilib qo'yishi sendan rizqni tortib. Nasibasini olyapti-ku sendan. Bu senga suyukli bo'lish kerak. Sen undan nasibingni olib yayrab yashashingdan. Bast bo'lishingdan. Kim qabz Alloh basit Alloh deb bilgan kishi rizqi tortilib qolsa odamlarga hasad qilmaydi. Alloh tortib qo'ydi deb biladi, rozi bo'ladi. Rizqini Alloh keng qilib qo'yganlarga kuymaydi. Odamlarni malomat qilmaydi, seni deb rizqim tortildi. Yoki odamlardan deb bilmaydi rizqini yoyilishligini, paloncha menga rizq beryapti deb. Alloh deb biladi tortgan, Alloh deb biladi yoyganni. Va shuningdek faqirlik sababidan gunoh qilmaydi, kambag'allikni bahona qilib. Chunki Allohdan deb biladi qabzni. Yoyuvchi ham Alloh. Uchinchi sifat bag'ri keng bo'lish. Ochiq chehra bo'lish. Tili ochiq bo'lish. Tili zahar bo'lmaslik, qovoq solmaslik, ziqna bo'lmaslik. Albatta bu mu'minlarga nisbatan. Masalan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sifatida Alloh aytdi. Rasululloh bandalarga nisbatan yumshoq edilar, bag'ri kengliklardan bu. Agar qalbi tor, ichi tor, qo'pol bo'lganlarida tillari yoki qovoq solib o'tiradigan odamlarga atrofidan tarqab ketardi degan. Ammo kofirlarga nisbatan qobiz bo'ladi. Qovoq soladi o'rnida odam albatta u ham. Qo'pol gapiradi o'rnida va ularga nisbatan ichi tor bo'ladi. Kofirni bag'riga sig'dirmaydi, yoqmaydi kofir. Mana shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar antalqa li akhiki biwajhin taliq birodaringa ochiq chehra bilan yo'liqishing ham sadaqa deganlar. Bu birodaringa deganlar, kofirga emas. To'rinchi sifati bandani bundan oladigan. Mol dunyo ko'payib ketaversa erkalanmaydi, qo'rqadi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'rqqanlar. Mal faqr akhsha alaykum inma akhsha alaykum an tusda lakum dunya an tusda alaykum dunya kama musita ala man kana qablakum. Men sizlarga kambag'allikdan qo'rqmayman. Sizlardan avvalgilarga dunyo yoyib yuborilgandek yoyib yuborilishidan qo'rqaman deganlar. Abdurrahmon Nof qissasini bilamiz. Oldilariga ikki xil taom qo'yilganda iftorda Mus'ab mendan yaxshi edi, o'lganda kiyimidagi kafan yo'q edi deb yig'lab-yig'lab ovqat yemay turib ketganlar. Bizga dunyo yozib yuborildi. Biz oxiratdagi hasanatlarimizni yib qo'yapmiz shekilli deb qo'rqqanlar. Allohni qobiz basit deb bilgan banda Allohni basitligidan qo'rqadi. Qobiz bo'lsa unga nisbatan xursand bo'ladi. Oxiratga olib qo'yadi ne'matlarimni deydi. 5-chi sifat Alloh bergan rizqi bo'lsa qobiz basit bergan rizqi. O'shani bandalarga nisbatan ham basit bo'ladi banda. Ya'ni Alloh bergancha yoyib beradi u ham. Yunfiq du sa'atin min sa'atihi degan oyatga binoan boy odam boyligicha beradi. Million million puli bor odam qildik-ku mana deb bir sarg'ichaqqa kambag'alga berib qo'yib, sadaqa deb o'ylamaslik kerak uni. Alloh sizga yoyib qo'yganmi? Siz ham yoyib bering. Umman qodir alayhi rizqu falyunfiq mimma ataahu Alloh. Rizqi tang bo'lgan odam bo'lsa ekan, u endi Alloh bergancha qo'ldan kelgancha beradi. Tilda ham xuddi shunday.
Mesela Allah sizge ilim nimetini vergen. Bayan nimetini vergen. Bunda bast qilgan sizni, yoyib qo'ygan. Buni shukronasi siz ham odamlarga ilmni tilda bayon qilib berishingiz bo'ladi, bast qilib yani. Va odamlarga nisbatan bag'ri keng bo'lish. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sifatlari bu. Biror kishi Rasulullohdan hayiqib o'tirsa, unga qarab aytardilar: "Innama ana ibnu imro'atin ta'kulul qadid." Ya, men bir qotgan go'sht yeydigan ayolning bolasiman. Mendan qo'rqma deganlar. 6-sifat. Allohning qobiz basitligida aytdik, bandalarning qalbini o'ziga tortadi. Kimdir qalbini yoyib boshqa narsa ham sig'aydigan qilib qo'yadi. Banda ham bandalarga nisbatan xususan da'vatchi odam mana shunday bo'ladi. Ba'zan odamlarning qalbini shunday tortish kerak, hech narsa sig'maydigan qilib. Ba'zan qalblarini yoyish kerak ularni. Bu targ'ib, tarhib desak ham bo'ladi. Buni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday dedilar. Bunga bir misol. Bir kun Rasululloh aytganlarki, Alloh qiyomatda aytadi Odam alayhissalomga, zurriyotingdan dozoxiylarni chiqar. Nima u deganda, har 1000tadan 999tasi deganlar. Sahobalar siqilib qolgan shunda. Kim u 1000tadan bittasi bo'lar ekan endi deb qarang. Rasululloh mana shunda qattiq tortdilar bandalarni qalbini. Allohga qaratib. Keyin Rasululloh aytganlarki, "Abshiru. Xursand bo'linglar. Bitta sizlardan 1000tadan 99tasi 999 yajuj majuj deganlar. Endi yoy yubordilar. Sahobalar xursand bo'lib qolgan. Bu bashir va nazirlik degan bo'ladi. Bandalarni ba'zan qattiq tortish kerak qalbini qo'rqitib, ba'zan ularni qo'yib yuborish kerak. 7-sifati bandani. Allohdan boshqaga qulini cho'zmaydi. Duo qilibmi, yordam so'rabmi? Chunki aytdik, kofirlarda Alloh bu sifatni yomonlagan, suvga qaratib qulini cho'zayotgan odamga o'xshaydi ular degan. Allohdan boshqaga duo qilayotgan. 8-sifat. Gapni cho'zish o'rinda cho'zib gapiradi, muhim bo'lsa. Cho'zmaslik o'rinda qisqa gapiradi, muhim bo'lmasa. Bu notiqlarga tegishli foyda. Bu ba'zan cho'zish kerak, masalan, oyat hadislarga qarasangiz bu foydani ko'rasiz. Ba'zi oyatlar bor, bir bit. Muhimda u. Ba'zi oyatlarga qarang, bitta harf kalima. Hadislardan xuddi shuni ko'rasiz. Ba'zi hadislar bor, varaq-varaq. Ba'zi hadislar bor, bir qator. Ulamolar kitoblariga qarasangiz ham shuni ko'rasiz. Masalan, Sarafsiy rahimahulloh Mabsud degan kitob yozgan, cho'zilgan 20 mujallad kitob. Ba'zi ulamolarga qarasangiz, muxtasar, 4-5 varaqlik kitobchalar. Demak, gapni cho'zish o'rinda cho'zish kerak. Gap muhimmi? Qancha cho'zilsa arziydi. Gap muhim bo'lmasa agar qisqa qilish kerak. Bu bandani qobiz bastligi bo'ladi. Yana bir sifat bozorda naqnavonlarga aralashmaslik. Allohga qo'yib berish kerak. Alloh o'zi bandalarni rizqidan bir-biridan rizqlantirsin. Naqnavonlarni Alloh belgilaydi. O'zi Allohning qobiz ba'zi ismini mana shu o'rinda aytdilar Rasululloh. Men narx belgilamayman, Alloh narx belgilaydi. Alloh qobiz, Alloh ba'zi aytdilar. Endi oxirgi mavzu duo qilish bu ism bilan. Imom Ahmadda kelgan rivoyatda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Allohumma la qobida lima basatta va la basita lima qabatta deb duo qilardilar. Allohim sen yoyib qo'yganni tortib qo'yuvchi yo'q. Sen tortib qo'yganni yoyuvchi yo'q. Shuningdek, agar fitna bo'lsa, banda iymoniga qo'rqsa, Allohdan o'zining ruhini qabz qilishini so'raydi. Imom Tirmiziyda kelgan hadis: "Va ida arabta biqomin fitnatan faqbidni ilayka g'ayra maftun." Bir qavmga fitna istasang, meni fitnalanmaydigan holda o'zingga qabz qilgin deb so'ragan. Shuni o'rgatganlar. Sa'd ibn Mu'oz radhiyallohu anhu bilamiz. Shahid bo'lishlaridan avval mana shunday duo qilgan bo'lganlar. Agar rasulingga boshqa jihod qoldirmagan bo'lsang, meni o'zingga qabz qil deganlar. 3-chi bir duo vallazi nafsi biyadihi deb qasam ichish. Nafsim qulda bo'lgan zotga qasamki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday qasam ichadilar. Bu Allohning qobizligi bilan qasam ichishga o'xshaydi. Endi oxirgi mavzu Abdul Qobiz, Abdul Bosit ismlarini qo'yish hukmi. Salaf solihlarda biror tasdib ismlar kelmagan. Sabab yuqorida aytdik, bu ismlarni bir-biridan ajratish odobsizlik. Ba'zi ulamolar bularni ajratishlikni harom degan bo'lsa, ba'zilar shunchaki odob ajratmaslik degan. Harom deganlarni gap bo'yicha uni umuman mumkin emas bo'ladi Abdul Qobiz yoki Abdul Bosit deb alohida ism qo'yish. Shuning uchun birorta salaf soxta kelmagan. Bu hozirgi asrda urflashdi. Masalan, Abdul Bosit qori degan chiqdi. Va boshqa Abdul Qobiz ismi bor arablarda. Bu bizning zamonamiz.
dalil emas buni joizligiga. Endi odob bu shunchaki bu ikki ismni birga zikr qilish, lekin vojib emas degan ulamolarning fikri bo'yicha, masalan, Xattobiy, Zajjojlar odob degan shunchaki. O'shalarning fikri bo'yicha joiz bo'ladi. Garchi ozroq odobsizlik bo'lsa-da, Abdul Qobis yoki Abdul Bosit ismi. Lekin o'shanda ham Abdul Qobis qo'ymagan afzal, Abdul Bosit qo'ysa ham. Chunki Bositda yaxshilik ma'nolari bor. Qobizni o'zinigini aytganda unda yaxshilik ma'nosi deyarli chiqmaydi. Shuning uchun avvalroq tarixga qarasak, masalan, 853 hijriy yilda vafot etgan Abdul Bosit ibn Ahmad al-Makki degan katta bir olim bo'lgan. Ismini o'zgartirmagan kishi. Lekin o'sha yillarda ham Abdul Qobiz ismi bo'lmagan. Bundan taxminan 700 yil avvalgi gapni gapiryapmiz. 600 yil yoki Abdul Bosit bo'lgan 600 yil avval ulamolar ismida mana Abdul Qobiz bo'lmagan. Chunki aytdik, Qobizda yakkalanganda deyarli bir madh ma'nosi chiqmaydi. Bositda ba'zi jihatlardan chiqishligi mumkin, lekin Qobizda umuman chiqmaydi. Shuning uchun afzali bunda xulosa yuqtafaru fil baqo ma la yuqtafaru fil ibtida degan qoidaga binoan. Ya'ni bir ish boshlanishida ruxsat berilmasa-da o'zi qilib bo'lingan bo'lsa, endi mayli deyilinadi, shunga binoan. Kimdir o'zi hozir farzandiga Abdul Bosit yoki Abdul Qobiz ismini qo'ymoqchi bo'lsa, ixtilofdan chiqish uchun qo'ymasligi kerak. Lekin agar kimdir shu ism bilan nomlangan bo'lsa, endi mayli deyiladi. Bu bo'lgan ish. Yoki endi bu ham lekin hech kimda uchratilmagan bo'lsa-da, birdagi birgalab qo'yish kerak, ikkalasini ham birga qilib Abdul Qobizul Bosit. Mana shunda ixtilofdan chiqqan bo'ladi. Kimning ismi Abdul Bosit bo'lsa, masalan, shunga qo'shish kerak Abdul Qobizul Bosit. Mana shu bilan alhamdulillah Allohni Al-Qobiz va Bosit ismlariga tegishlik ma'nolarni yakunladik. Endi keyingi darsda yana shunaqangi qo'shaloq ismlardan biri Al-Hofizur Rofi ismini o'rganamiz inshaalloh. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wallahu a'lam.